Hammaga salom. Tezkor xabar. Ramazon Temirovning yangi raqibi aniq bo'ldi. Batafsil to'liq videoda. Sizdan bitta like va biz boshladik. Hamyurtimiz UFC jangchisi Ramazon Temirov kuni kecha yangi ochilgan Mangu ligasi bilan shartnoma imzoladi va endi u ham 7-fevral kuni Humo Arenada jangga chiqadi. Faqat MMA qoidalari bo'yicha emas, balki BJJ, ya'ni jiu-jitsu bo'yicha, xuddi Arman Sarukandek. Ramazonga raqib sifatida sobiq UFC jangchisi berildi, ammo uni kimligini hozirda rasman e'lon qilishmadi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, sportni kuzatish jarayoni endi ko'proq adrenalinga boy va yanada qiziqarli bo'lishi mumkin. Siz sevimli jangchilaringiz haqidagi eksklyuziv ma'lumotlar, tahlillar va yangiliklarni birinchi bo'lib biz bilan olasiz. Bu esa tomoshangizni butunlay yangi bosqichga olib chiqadi. Bundan tashqari, sizni katta sovrinlar, maxsus bonuslar va yopiq auditoriya uchun mo'ljallangan imkoniyatlar kutmoqda. Barcha yangiliklardan xabardor bo'lish uchun shu video kommentariyasidagi Telegram kanalimizga o'tib olinglar. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, Ramazon Temirov qozog'istonlik sobiq UFC jangchisi Azat Maksumga qarshi bahs olib boradi. Azat Maksum UFC'da yaxshi natijalar qilib, Habibni jamoadoshlari Tagir Ulanbekovni ham parterda ancha qiynab qo'ygan. Ramazon Temirovni ko'pchilik barbasi Slavi deb aytadi. 7-fevral kuni Ramazon barchaga uni barbasi qay darajada ekanligini isbotlaydi. Qozog'istonliklar o'z hamyurtini qo'llab-quvvatlab Toshkentga jangni tomosha qilishga kelishmoqda. Biz ham hech bo'lmasa hamyurtimizga omad tilab, o'zbek bayroqlari bilan kommentni to'ldiraylik. Tezkor xabar uchun videoga like bosing. Ko'pchilik bizga obuna bo'lmasdan tomosha qilar ekan. Sizdan hech narsa ketmaydi. Bizga obuna bo'ling va eng so'nggi umumiy yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'ling. Keyingi video tez orada chiqadi. Obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Sizga videolarimiz chiqqan zahotda xabar bo'lib boradi. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi videolarda ko'rishguncha